Hammaga hello, sizlar bilan Vakadro. Bugun internetda virusdek tarqalayotgan optimizatsiya temasida gaplashmoqchiman. Kimlardir уже kumiriga aylanib ulgurgan odamlar optimizatsiyani telefonlarga zo'r headshot tegadigan qilib beradi, taletni oshirib beradi, yana u narsa qilib beradi, registratsiyani ko'tarib beradi, u yoq bu yoq balobatlar deb rosa sotishyapti ekan. Короче, bittasini olib ko'rdim va natijalar nima deb o'ylaysizlar, qanaqa chiqqan? Tushunishinglar uchun bu hech qanaqangi optimizatsiya o'rnatilmagan Poco X3 Pro, ya'ni Android telefonim. Nimaga aynan Android? Chunki ular optimizatsiyani Androidga deb sotish O'zbek kanallaridan ham 2-3 headshot tekkan videoda bir dunyo odam tashlagandan keyin ko'rdimki, bu bir dunyo odam bunaqa montaj qilib tasha olmaydi. Demak, bu ishlasa kerak dedim va sotib oldim. Gap isboti bilan deganda ular bergan nastroyka optimizatsiyani sahrangiz qilib ko'rdim. Wow, bu ishlaydi ekan desam ishonmanglar, chunki bu to'g'ri nastroyka qilingan chuvstvительность hamda to'g'ri joydan o'sib chiqqan qo'limi natijasi. Endi rostakam optimizatsiyadan keyingi o'yinni ko'ramiz. Ularda Otziv kanalidagi hamma 2-3 headshotlik videolari bilan voy zo'r ekan degan otzivlari bu shunchaki samovunshi, ya'ni o'z-o'zini ishontirish. Yana ham soddaroq qilib tushuntiradigan bo'lsam, mashinliklar odam psixologiyasidan foydalanganidek, ular ham shunchaki foydalanib sotishyapti xolos. Ishonmasanglar, xuddi ana shu optimizatsiyani Telegram kanalimga tashlab qo'yaman. O'zingizlar kirib, ustunovka qilib tekshirib ko'ringlar. Mana endi 30 yoki 45 FPS da o'ynaydigan Androidchi bolalar, hammani ham yangi kuchli telefon, iPhone olishga qurbi yeta olmaydi-yu, biz nima qilamiz deb berish tabiiy bo'lgan savolga ham javob bor. Agar mana shu videoroligimda 3000 ta like bo'ladigan bo'lsa, o'tgan safar va'da qilganimdek chuvstvительность videosiga o'xshab, buni ham Telegram kanalimga chiqaraman. Aytgancha, o'tgan safar va'da berganim chuvstvительность ideal настройка qilish videosi Telegram kanalimda закреплённый edi.